Gapiring, qani, yoshingiz nechida, qayerdan keldingiz? Mini Mini birga kirganman. Qarshidanman. Qarshini qayerdan? Qarshini sentridan. Xo'sh. Beeline kompaniya oldidaman. Aha, nimaga shikoyat qilasiz? Man yursam oyog'im oqsaydi. Qaysi oyog'ingiz? Mana shu o'ng qo'l oyog'im. Qachondan beri? Ha, 1-2 oy bo'ldi. 1-3 oylar bo'ldi. 3 oy emas, o yozlik. Ancha bo'lgan. Yoshintirmay, to'g'risini aytaveray. Yo'q, yursam yurib ketaman. Kelgandan keyin kechga oqsab, og'riq boshlanadi. Shunday og'riqqa chidolmayman. Ha, kamga aytib qo'yay, bu kishi yozda telefon qiluvdi, iyul oyida boraman deb. Ming marta yozdi, boraman, erta boraman deb. Mana bugun hozir kelgan bu kishi. Ha, mana hozir gaplashyapmiz. Endi mana shuncha vaqtdan beri azob kelmay yuribdi. Тем более hozir endi shamollagan vaqti kelgan endi. Ha, xo'sh, gapiring, qaysi bu oyog'ingiz? Ha, shu oyog'imga yursam oqsalanib qolaman. Og'rim shunga tushadi. Ha, belingizda yo'qmi og'riq? Belimga bor. O'sha belimdagi oyog'imga tushayotgan. Ha, hammasini aytingda og'riqlaringizni. Belimga bor, o'tsam Belingizni qayeriga bor? Ko'rsating qani. Mana shu. Mana shu yergami? Aha, mana bu yoqlar balandlarda yo'qmi? Yo'q, yoqlarim yo'q. Faqat mana shu belingizda chap oyog'ingiz. Ha, yursam shunga O'ng oyog'ingiz. Hmm. Ha, yaxshi. Bo'ldi. Keling qani, mana bu yoqqa chiqing qani. Так, peshonani bu yerga qo'yasiz. Yergami? Aha. Так, to'g'ri yotingda, o'rtada yoting. Yo'q, nariqa, nariqa. Ha, shunday, yana, yana, yana. Bo'ldi, mana shunday o'rtada yotish kerakda. Qo'lni yonboshga qo'ying, yon tarafga. Yon, yo'q, orqaga. Yon. Tavba, gapga yo'q. Bismillah deb boshlaymiz. Og'riqni bular bilasizmi? Так. Bo'lmasam shu so'z. Bismillah deb boshladik. Mana og'riq bormi? Yo'q, Так, bu yerda, yo'q. bu yerda yo'q, ha? Mana bu yerda yo'q. Так, bu yerdachi? Yo'q. Mana bu yerda bor, ha, shu yerda. Qarang. Ha, mana bu yerda. Так, так, mana bu yerda bormi? Yo'q, yo'q. Mana shu salgina bor ekan. Mana shu yerda bor. Ha. Mana bu yerdachi? Yo'q, bu yoqimga yo'q. Bo'ldi, tushunarli. Так, endi oyog'ingizni ko'ramiz. Bormi bu yerda? Ha, ay, Bu yerdachi? Yo'q, bunga yo'q. Ha, bunda Ay. mana bu yerda bor, ha? Chap o'ng Ha, tarafda. shu yoqimga ko'proq. Tur, oyog'ingizni ko'ramiz. Oyog'ingiz yomon emas, yaxshi. Shunday bitta qayraylik. Ay! Ha, nima qildi? To'xtang, bo'shay, bo'sh qo'ying bu oyoqni. Ne, og'riyaptimi? Yo'q. Ha, nimaga qo'rqasiz? Ye, tavba. Qarang, yuqoriga qarab yoting. Osmonga. Ha, osmonga qarang. Oyog'ingizni tortamiz, bo'yningizni tortamiz. Niyat qilib, ixlos qilib keldingizmi? Ha, shu. Ha, Xudo xohlasa. Kasalxonaga olsam keldim. O'rtaga yoting, o'rtaga bu yerda. Kasalxonaga olsam keldim. Ha, bo'sh qo'ying, bo'sh. Bo'sh qo'ying. Asta tortaman, qo'rqmang. Ay. Ay. Ay, ja bo'lsa yulinib ketasiz oyoq. Keyin yurib qolgan. Bo'sh qo'ying. Bo'ldi. Endi bo'yningizni tortamiz. Tashlang. Lokolkam olayim. Ha, to'xtang. Bo'sh qo'ying. Bir kishini chaqirish kerak. Ay. Hay, bo'ldi. Bo'yningiz yaxshi ko'ring. Так, bo'ldi. Qo'lga yonboshga qo'ying. Mana shunday bismillah deb boshladi. Og'riqli bo'ladi, bilasiz? Chidab tursangiz, Bilmayman endi. chidaysizda. Bismillah deb boshladik. Ay. Ay, ne qattiq ekansiz. Ay. Ha, ko'rdingiz-ku videolarda. Nechtasini ko'rdingiz? Hammasini ko'raman. Mana Har kun ko'raman. Ay. Borishim kerak edi paytimda. Ay. Mana shu kun ekan. Qarang taqdirda. Ha, Ay. тем более yana shamollab kelibsiz. Ay. Shoshmang. Так, Ay. to'xtab turing. Ay. Ay, nima bilan uryapsiz? Mana shu yerdada Ay. problemangiz. Ay. Ay. Shoshmay turing. Ay, jonim. Ha, dam olib qilamiz. Ay. Ay. Mana alladingizda ko'p men erta boraman, erta boraman deb. Mana endi o'zingizdan ko'ring. Qarang, mana bu yerda og'riq bormi? Yo'q, bu yoqimga og'riq yo'qda, mana bunga bor edi. Bu yerda. Mana shu yoqimdan og'riq. Ha, bosdi. Yursam ko'p. Asta yo'qolish kerak. Ay, Shoshmang. Voy, jonim chiqib ketdi. Ha, chiqibdi. Ay, o'lib qolaman ey. Bo'ldi, endi anavi bilan asta asabchan shu bilan qilamiz hozir. Urasiz o'zi. Qo'lim bilan urdim. Man endi O, mana shunday qo'lingiz qattiq oldi. Ay! Tayoq yegansizmi xo'jayiningizdan? Erim bunday urmaydi. Ha? Erim bunday urmaydi. Sekin sekin uradida. Urmaydi, oy. Qo'ying, qarang. Jonim chiqib ketdi. Yo'q, shoshmay O'lib turing. qolaman. Sizniki qarang, eskida dada bu to'g'ri bo'lmaydi u. Eski sizniki. Ay. Ay, bunday urmaydi. Boshingiz og'rimaydimi? Yo'q, boshim og'rimaydi. Ay, o'lim jonim ey. Shoshmay turing. O'laman ey. Man massaj qil, massaj qil. Ay, ay, yo'q, ey, bo'ldi. Shoshmay turing. Ya. Shuncha joydan kelmaydi. 5 minut chidasangiz bo'ldi, 1-2 minut. Shoshmang, 2 minut chidang. O'lib qolaman. Ay. Shoshmang. O'lib qolaman. Hozir bir qarang, bir dam olasizmi ya? Yo'q. Ay. Ha, bo'lmasa nima? Unaqasi. Yomon urar ekansizda, og'ritar ekansiz. Ha, Ay. og'ritmasa bo'lmaydi-da. Shoshmay turing. Qo'lingizni oling. Ah. Mana o'zi ham qalin ekanda. Oley. Ay. Ay, onajonim. Bo'ldi, hozir tushasiz. Ay, o'lib qolaman. Ah. Qarang. Mana bu yerda og'riq pasaydimi? Endi bilmayman, uyga borib ishlar qilsam, o'tirib tursam bilaman. Ha, Yo'q, hozir bilasiz. Nasib bo'lsa hozir tushasiz-ku. Hozir bilinadi. Ay. Voy, voy, Uyga borib ishlatamiz. voy. Voy, voy, badanlarim yeyib. Ay. Jazman, qo'lingizni torting, qo'lingizni. Jonim nima deysiz? To'xtang, to'xtang. Mana bu yerlarda og'riq yo'qmi? Yo'q. Ay, onajonim. Voy. Chidab turing 1-2 minut. Qarang, bu qo'lni orqaga qo'ying-da. Iya. Shoshmang. Ay, ay. Ay. Bo'ldi, hozir tushasiz. Aa! Ay. Tushasizmi yo bir? Yo'q, biling. Nima baqiryapsiz-ku? Og'riydi, yomon uribsiz. Aa, ay, oy, onajonim. Shuncha bir dam olasiz, keyin chiqardingizda yana. Ay. Ay. Birdan bo'lsa bo'lsin, ay. Ay. Shoshmay turing. Qo'lingizni olib turing-da. Ay, onajonim. Bo'sh tashlayapsiz. Qo'lni orqaga qo'ying. Ikkovini ham oldinga olyapsiz-ku. Tashlamang. Ay, tashlaydiganim yo'q. Ay, bo'ldi. Ay, bo'ldi, kerak emas. Shoshmang. Jonim chiqdi. Ay, yo'q. Kerak emas, jonim og'ridi. Qarang. Так, chap oyog'ingiz bilan sekin yana dam olasizmi hozir yotib? Yo'q. Ay, to'g'ri. Tushing sekin oyoq, chap oyoq bilan, chap oyoq bilan, o'ng oyoq bilan tushdingiz. Chap oyoq bilan dedim. Emek tushsa. Men yurib ko'ring, boyagini tekshirib ko'ring qani, o'zgarish qanday bo'ldi. Ha, yo'qotib bering. Yo'q, bilan yursam, ko'chaga chiqib keyin bilaman-da, hozir bilmayman. Yo'q, o'tirib Hozir yo'q ekan. O'tirib turing. Ko'chaga yurib chiqib keling bo'lmasa, ustingizni kiyib. Hali chalasi bo'lishi mumkin, yana uramiz agar kerak bo'lsa, yana ozroq. Yuringda ozroq qon yursin-da, harakat qilib turing. Hozircha oyog'imga og'rig'im yo'q. Yo'limga salgina shunaqa og'rig'im bor. Endi hozir urganni haqida. Ha, urgan joyi og'riydi. Aha. Endi uyga borib, ko'chaga bir aylanib kelsam, keyin Hozir shu yerga aylanib keling. Uni keyin. Yo'q, ancha yuriyman-da ko'chaga. Kechga chiqib, bir parklar bilan aylanib. Necha metrlar yursangiz og'riydi? Endi nima desam? 100 metr, 200 metr yursangiz. Shuni yursam oqsab boshlayman. Ha, bo'ldi, hozir men chiqib yurib keling bo'lmasa. Ha, o'zi ma'lum o'zi. O'zi bilinadi-ku. O'zi ma'lum. Ha. Tashqari chiqasizmi? Nima qilasiz? Bo'ldi. Yo'qda, hozir bir контрольный chiqasiz degan. Yo'q. Контрольный qilamizda. Ha. Shuncha bor. Ha, kichikchamiz. Chiqaymi yana? Ha, chiqing qani. Bu yerdan qo'ying. Qarsida bizni jo'ramiz bor, doktor. Kim? Holmon degan, anavi kollejda ishlaydi u, med kollejda. Domlada. Domla. Birga o'qiganmizda. Так. Bo'sh qo'yinglar, tirishyapsiz. Tirishmang. Oh! Oy! Oy, jonim chiqdi. Voy, jonim chiqdi. Shoshmang, shoshmang. Hozir bir minut. Oy. Oy, jonim chiqdi. Shoshmang. Bo'ldi, kerak emas. Oy, bo'ldi. Jonim og'rib ketdi. Oy, bo'ldi. Oy, To'xta, qarang. Jonim og'ridi. Bo'ldimi? Ha. O'zingiz bilasiz. Ketgan bo'lsa bo'ldi. Endi qarang, boyani ko'raylik qani mana. Bu yerda bormi og'riq? Ozgina. Bu yerda-chi, bu yerda yo'q-da. Mana bu yerda bo'ladi hali. Keyinroq ketadi. Bormi hozir? Ozgina bor. Ha, bu keyinroq ketadi. Boyagidan past ancha. Ha. Oy, bosganisi, oy, jonim. Oy, bo'ldi tog'a. Shoshmang, shoshmang. Kerak emas. Oy, bo'ldi tog'a. Bo'ldi, qarang, chap taraf bilan tushing, chap oyoq bilan. Kerak emas. Ana shu yerga tur. Ana shu qarang. Ana shu yerga bunday turing, yani bitta bo'ldi shu yerga. To'xta, mana bunday qilib turasiz, ana shunday. Suyanmang. Mana shunday, mana shunday turing, ha. O'ng oyoqni sal ko'taring, o'ng oyoqni. Mana shunday, oyoqni yerdan uzing. Ah, oy, Shoshma, bo'ldi. shoshma, shoshma. Jonimni sug'urdi. Shoshmay turing. Oy, kerak emas. Oy, bo'ldi. Bo'ldi. Oy, jonim sug'urildi. Ha, chidab turingda endi. Sizni manfaatingiz uchun bo'lyapti. Inchalik qilib aytaveraman, tog'a, belim bunday bo'ldi, belim Yana bunday inchalik bo'ldi. qilyapsiz, yo'q. Yo'q. Hozirgi o'zgarish ayting. Hozir og'riqlaringiz yo'qoldi. Shu Og'rig'im yo'q, yo'g'aldi hozir. Oyog'imda ham og'riq yo'q hozir. Ha. Bilmadim, ya, hozircha yaxshi. Hozircha past yaxshi niyat qiling. Doim oxirigacha shunday bo'lib yuring. Ha, shunday bo'lasiz. O'z gap Ko'p o'zingiz, yuring. gap o'zingizda. Ha. Mana rejim qilasiz. Men boya aytgan narsalarni qilsangiz yaxshi bo'lasiz. Yaxshi bo'lib ketasiz. Bir 20 kun narsa og'ir narsa ko'tarmaysiz. O'zingiz ehtiyot qilib turasiz. Foyda topdingizmi? Sizdan. Rahmat aytaman, nima deyman boshqa? Yaxshi, foyda topdim hozir. Kelsa bo'ladi. Ha, kelsa bo'ladi. Ha, yaxshi. Oy, og'riq bilan keluvdim. Hozir yo'q og'rig'im. Aha. Qayerdan keluvdingiz? Qarshida. Ha. Qarshiga salom aytasizmi? Aytaman, aytaman. Ha, salom ayting bo'lmasa. Mayli, sog' bo'ling, kasal bo'lmang.